texnologiya instituti Shaxsavod filialida muhandis texnologiyalar kafedrasida issiqlik texnikasi va termodinamika fanidan 2024-yil Islom taraqqiyot banki tomonidan laboratoriya mashg'ulotlarini bajarish uchun 10 dan ortiq turdagi jihozlar kelgan. O'sha termodinamikada holat parametrlari, bosimni, haroratni, hajmni, issiqlik sig'imi, issiqlik o'tkazuvchanlik, dinamik va kinematik qovushqoqliklarni mana shu holat parametrlarini aniqlash uchun jihozlarimiz keltirilgan. Hozirgi kunda laboratoriya jihozlaridan talabalarimiz to'liq foydalanib kelmoqda. Bugungi issiqlik texnikasi laboratoriya darsida olib borilayotgan mavzuda, ya'ni havoning massaviy issiqlik sig'imini qizdirish yo'li bilan aniqlash mavzu doirasida laboratoriya mashg'uloti olib borilmoqda. Biz buni shunchaki nazariy ko'rinishda emas, balki laboratoriya xonasiga kirib, kerakli jihozlardan foydalanib, ularni ko'zimiz bilan ko'rib, qo'limiz bilan bajarib, kerakli parametrlarni aniqlab, ularni natijalarini yozib va dastlabki parametrlari bilan solishtirib, ularni taqqoslash ishlarini amalga oshirib bormoqdamiz. Bu bilim va ko'nikmalarimiz kelajakda o'zimiz egallaydigan kasblarda va ishlab chiqarish sohalarida amaliyotga tatbiq qilish uchun ancha asqotadi.